Xo'p, assalomu alaykum hurmatli Instagram foydalanuvchilari. Bugun sizlarga bir nimani aytmoqchiman. Kommentariyalarda ham, ko'chada yurganimda ham tanishlarim menga shunaqa deyishyapti. Ya'ni nima? Bloger akam, bloger degan narsa yo'q. Men blogerlikka hech qanday yo'q. Men bloger emasman. Faqatgina men o'zim tushungan soham bo'yicha, tushungan detallarim bo'yicha, mavzum bo'yicha qo'limdan kelgancha menga o'xshagan ustalarga yoki bo'lmasa endi usta bo'lmoqchi bo'lganlarga qo'limdan kelgancha bir tushuntirish, bildirish maqsadida yangiliklar, do'konimiz haqidagi yangiliklarni bilib borishni xohlaganim uchun mana shunaqa kontentlar olamiz. Biz hech qanaqa blogerlikdan yoki boshqa narsaga talabimiz yo'q. Talabgor emasmiz. Bizlarning videolarimizdan kimdir tushunib bir nimalar yasashga yoki qiziqishga sababchi bo'lsak, biz albatta xursand bo'lamiz. Shuni tushunishlarini xohlaymiz. Bizga faqat tomosha va kommentariyadagi masalan nimadir narsaga qiziqish bildirsalaring, bizga shuni o'zi katta yutuq. Nimadir narsani olib chiqishimizda, nimadir haqida ma'lumot berishimizda sizlar istasalaring, bizga o'shani o'zi katta baxt va yutuq hisoblanadi.